Demak, bugungi videomizda biz sizlar bilan window obyekti haqida gaplashamiz. Window obyekti o'zi nima, u qanday vazifani bajaradi? Umuman olganda bu tushunchani nega o'rganishimiz kerak degan savollar sizda paydo bo'lishi tabiiy. Chunki window obyekti yordamida biz shu qadar ko'p ishlarni amalga oshirishimiz mumkinki, bu juda bir katta obyekt, ya'ni katta obyekt o'z aslida, mana so'zlarimni ham yo'qotib qo'yapman kattaligidan albatta, va mana shu window obyektidan foydalangan holatda biz qanday ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Kelinglar mana shu haqida gaplashamiz va eng muhimi, JavaScriptda window obyektidan foydalangan holatda qanday qilib animatsiyalarni amalga oshirishimiz mumkin. Bu mavzuyimizning muhim jihatlaridan biri. Lekin mana shu mavzuga o'tishdan avval albatta window obyekti bilan tanishib olishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, JavaScriptda men info_div degan o'zgaruvchi hosil qilganman va bu o'zgaruvchi id info deb nomlangan mana shu yerdagi bo'sh divni o'ziga belgilab olyapti. Info_div endi biz info_div'ga buyruq berish orqali mana shu yerdagi id info deb nomlangan divning ichiga ma'lumotlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ma'lumotlarni albatta window obyektidan foydalangan holatda amalga oshiramiz. Undan avval, ya'ni mana shu divga ma'lumotlarni kiritishdan avval kelinglar konsoldan foydalangan holatda konsol log deb yozamiz va bu yerda window obyektidan foydalanamiz. Demak, windows emas, window mana shu obyektning nomi. Demak, videoni shu joyda to'xtatib turing va window obyektidan kelgan bir qancha ma'lumotlarni tomosha qiling. O'ylaymanki, qo'rqib ketmadingiz menga o'xshab, ya'ni window obyektidan shu qadar ko'p ma'lumotlar keladiki, u odamni biroz cho'chitib yuboradi haqiqatda. Va bir qancha kerakli bo'lgan, ya'ni siz bilishingiz kerak bo'lgan sanoqli bir bizdagi window obyektiga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bor. Aytaylik, window location. Buni ham konsolda ko'ramiz. Demak, console log deymiz va bu yerda windows emas, window location deb yozib qo'yamiz. Agar barchasini to'g'ri yozadigan bo'lsak, bizda yashil va ko'k ranglari orqali bizdagi mana shu platforma o'zi ajratib to'g'ri yozdingiz degan ma'nodagi belgini bizga qoldiradi. Demak, window locationni ko'ring, qanday ma'lumot keldi. Ko'rdingiz-a? Ya'ni bu yerda biz mana shu window obyektining location degan ma'lumotidan, ya'ni obyektlar ichidagi joylashgan ma'lumotni mana shu nuqta orqali qabul qilamiz va window.location, ya'ni dot degani bizda nuqta. Mana shu nuqta ingliz tilida dot deb nomlanadi va mana shu ma'lumot orqali serverimizdagi umuman obyekt yoki aytaylik, hozir siz ko'rib turgan ma'lumot qaysi sahifada, havolada, to'g'riroq havola desak to'g'ri bo'ladi, havolada joylashgan ni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham juda qiziq. Demak, bu yerdan endi biz info divdan foydalangan holatda, ya'ni info divga endi text content ko'rinishida shu ma'lumotlarni qo'ysak va uni barchaga ko'rsatsak. Demak, info div deb yozib olaman. Info divdan so'ng text content deymiz. Demak, text contentga albatta mana shu contentni qo'shishimiz kerak bo'ladi va bu yerda men yozishim mumkinki, bu yerda aytaylik havola, ya'ni bizning mana shu sahifamiz joylashgan havola. Demak, shunda yozamiz. Sahifamiz joylashgan havola. Qayerda joylashgan? Demak, bu yerda mana shu qo'shish belgisidan foydalanamiz va window, demak, window location bizda href dan foydalanamiz. Ya'ni href uning qaysi havolada yotganini bizga ko'rsatib beradi va ko'rib turganingizdek, bu yerda caseandbox.org, ya'ni dot boya ham aytib o'tdim, nuqta degan ma'noni anglatadi. Hozir men aytgan so'zni o'zbek tilida caseandbox.org, ya'ni organization, qandaydir tashkilot. Mana shu tushunchalarni ham bilib oling, albatta bu qo'shimcha bonus. Demak, ko'rib turganingizdek, bizning mana shu Khanacademy sahifamiz qaysi havolada joylashganini window location href degan mana shu buyruqdan foydalangan holatda amalga oshirsak bo'lar ekan. Bu nega qiziq yoki qachon kerak deyishingiz tabiiy. O'zi aslida bu buyruqlar bilan o'zi qandaydir ishlarni amalga oshiramizmi? Ya'ni kelajakda uni loyihalarda ishlatsak bo'ladimi? Yo'q, albatta. Bu yerda mana shu videoning maqsadi sizlarga window obyektidagi ma'lumotlarga qanday qilib murojaat qilishni tushuntirib berishdan iborat. Aytaylik, bu yerda nafaqat window location, balki boshqa buyruqlarni ham ko'rishimiz mumkin. Bu buyruqlar ham unchalik kerak bo'lmasligi mumkin, lekin window obyektini tushunib olish va window obyektidagi ma'lumotlarga qanday qilib buyruq berishni o'rganib olish uchun juda foydali bo'ladi. Demak, text content deymiz bu yerda, info div. Albatta, bu yerda qo'shish belgisi qolib ketish kerak emas. Sizlarga user agent degan tushunchani, ya'ni tushuntirishga harakat qilaman.
deyaman, ya'ni user agent ingliz tilida yozdim, to'g'ri tushunasizlar. Ya'ni foydalanuvchi ma'lumotlari desak ham bo'ladi, agar adashmayotgan bo'lsam. Bu orqali foydalanuvchi haqidagi foydalanuvchi deganda mana shu siz foydalanayotgan browser yoki kompyuter haqidagi ma'lumotlarni qabul qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda men window deb yozib olaman, windowdan so'ng navigator deb yozaman, navigator user agent deb yozaman. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mana shu bizning user agent, ya'ni bizdagi foydalanuvchi haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Aytaylik, unga Macintosh qo'yilgani yoki aytaylik, u Safari'da mana shu versiyalarda ishlash kerakligi yoki mana ko'rib turganingizdek, bu yerda Mozilla'lar ham keltirilgan va bir qancha ma'lumotlar. Bular aslida kompyuter haqidagi ma'lumotlar kerak bo'lgan insonlar uchun juda foydali va ana o'shalarga siz mana shu buyruqni tavsiya qilsangiz bo'ladi. Yoki aytaylik, biz mana shu veb sahifamizning yoki biz foydalanayotgan kompyuterning umumiy o'lchamini bilmoqchimiz. Buni qanday amalga oshiramiz? Buni infodiv deymiz. Demak, infodiv deymiz. Text content deymiz. Demak, infodiv text content va unga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Aytaylik, mana shu sahifaning, demak, sahifaning o'lchami deb yozib olaman. Demak, sahifaning o'lchami bizda qanday bo'ladi? Biroz joy qoldiraman, chunki bu yerda ma'lumotlar bir-biriga yopishgan holda emas, balki alohida-alohida, ya'ni ko'rinishi uchun men ozgina ajratib o'taman. Demak, bu yerda window deb yozib olamiz. Window, demak, outer width degan tushuncha bor. Demak, outer width va albatta window outer width dan so'ng bizda navbatdagi aytaylik, bizdagi o'lcham, albatta width bo'lgan joyda height bo'lmasa iloji yo'q-ku, to'g'rimi? Window outer height, demak yozib olamiz. Outer height. Height qanday yozilar edi? Height. Demak, ko'rib turganingizdek, bu yerda ma'lumot biroz bizda boshqacharoq chiqdi, chunki biz platformadagi mana shu kod yozish muhitidan foydalanyapmiz. Sizda albatta bu ma'lumotlar biroz boshqacha chiqadi. Mana shunday holatda hech qo'rqishga hojat yo'q, chunki window outer width yoki window outer height degan o'zgaruvchilar o'zi aslida bizda, ya'ni o'zgaruvchan o'zgaruvchilar, chunki ular albatta kompyuterning o'lchamlaridan, sahifaning o'lchamlaridan, brauzerning to'g'riroq o'lchamlaridan kelib chiqib ishlaydi. Demak, bu yerda qanday xulosa qilishimiz mumkin? Umuman olganda, global o'zgaruvchilar nima? Boshida aytib o'tdikki, window bizda global o'zgaruvchi va global o'zgaruvchilardan biz nafaqat ularning nomini, aytaylik, nomini yozish va undagi ma'lumotga murojaat qilishimiz, balki bu global o'zgaruvchi va biz unga istalgan joyda uning nomidan foydalanmagan holatda murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni mana bu yerdagi outer width yoki outer height oldidagi window degan obyektlarni agar, ya'ni nomlarni o'chirib qo'yadigan bo'lsak ham bizda ma'lumotlar o'zgarmaydi. Chunki bular global o'zgaruvchilar va global o'zgaruvchi degani qachonki biz outer width yoki outer height yoki mana shunday buyruqlar orqali murojaat qiladigan bo'lsak, bizda platforma darrov taniydi. Bu window obyektiga tegishli edi va kerakli bo'lgan ma'lumotlarni mana shunday tartibda olib chiqadi. Agarda biz mana shu aytaylik, global o'zgaruvchilardagi mana shu massivlar ichidagi o'zgaruvchilarni aytaylik, outer width yoki outer height deb o'zimiz o'zgaruvchi e'lon qiladigan bo'lsak, ya'ni bir xil nomdagi o'zgaruvchilarni e'lon qiladigan bo'lsak, albatta kompyuterda chalkashliklar sodir bo'ladi va biz qaytadan window outer width yoki window outer height deb aniq tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Buni eslab qoling, chunki siz ertaga aytaylik, global o'zgaruvchilar e'lon qiladigan bo'lsangiz, bu ishingizdan yengillashtiradi. Bundan tashqari, Khan Academy'da biz global o'zgaruvchilarning oldiga, ya'ni old qismiga o'zimizning nomimizni bildirib turadigan, ya'ni barcha global o'zgaruvchilarning oldida KA, ya'ni Khan Academy degan mana shu qisqartmadan foydalanamiz va bu bizda global o'zgaruvchini e'lon qilayotganimizni anglatadi. Siz ham o'zingizni loyihalaringizda mana shunday tartibda oldiga qandaydir old qo'shimchalar qo'shish orqali global o'zgaruvchilar hosil qilishingiz mumkin. Albatta, bu ishingizni ancha yengillashtiradi. Demak, bugungi videoyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Navbatdagi videoyimizda window obyektidan foydalangan holatda qanday qilib animatsiyalar hosil qilishimiz mumkinligi haqida suhbatlashamiz.